Assalomu alaykum aziz aka-ukalar, opa-singillar, tomosha qilgan barcha azizlarimiz, mana bugun biz Qizilnurga yo'l olyapmiz. Xudo xolasa, Qizilnurda Nizomdan tag'in tug'ilgan kunlar ekan. Biz ularga bitta chiroyli mashina sovg'a qilmoqchimiz. Farzandlari nomidan mashinani ularga tuhfa qilamiz. Ko'ramiz qanday qabul qiladilar. Ko'chalardan yurib boryapman, dada. Bir turib bir yiqilib ketib boryapman, dada. Bu hayot sinovlari ezib borar yelkamdan. Manzilga yetib keldik oxiri. Mana Nizomdan tag'in xonadonlarida biz ularni hozir tabriklaymiz. Nizomdan tag'in. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, do'stlar, sog'lig'ingiz yaxshimi? Xola, mana bu sovg'a sizga o'g'illaringiz nomidan. Bugun bayram ekan, mana shu o'g'lingiz tug'ilgan kunlari ekan, tabriklaymiz. Tamam. Tug'ilgan kunlar tabriklaymiz. Iloyim yuzga qarang. Iloyim. Bunaqa yoshdan ko'pini ko'ring, farzandlaringiz baxtiga. Nevara chevaralar baxtiga sog' salomat bo'lib yuravering. Bizga endi shu desangiz, bugun sizga atalgan tabrik xati kelib tushdi. Nima deb o'ylaysiz? Kimlar tomonidan bo'lishi mumkin? Bu tabrik qilsa o'g'illarga rahmat, O'g'illarim. Assalomu alaykum qadrli insonim, qadar buzug'vorim, dadajon. Sizni ushbu muborak kuningiz bilan tabriklayman. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring. Baxtimizga doim sog' salomat bo'ling. Biz uchun o'zingizni ehtiyot qiling. Siz bizga keraksiz. Sizni yaxshi ko'ramiz. Borlig'ingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortiq. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shudan. To'xtata olmas hech o'zim odam. Jon dadama, mehribon dadam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Xo'p, dadajon, bitta arzimas sovg'amiz bor. Shuni farzandlaringiz nomidan qabul qiling. Yaxshi kunlaringizga yarasin. Tug'ilgan kuningizda yoningizda bo'la olmaganim uchun kechiring. Xudo xolasa keyingi tug'ilgan kunlarda birga bo'lish bizga nasib. men bo'ladi ana. Sizni sog'inib farzandlaringiz Dilyorjon hamda Jendor. Rahmat bo'ladi. Xo'p, endi asosiy sovg'aga o'tamiz. Sovg'amiz ko'chada birga sovg'ani qabul qilasiz. Biz bilan birga yurasiz. Qani ketdik. Amin. Tamam. Mana shu mashina galsiga farzandlaringiz nomidan yaxshi kunlarga minib yurgan. Yo'l o'g'illar qanday baxtli bo'lsa, sizlarga qo'shilsa, yo'l o'g'illar yashab yursin. Rahmat o'g'illar. Mehribonim, jonim dadam. Tashvishlari bilan ovora bo'lib, sizni har kun bir quchib aytishi kerak bo'lgan so'zni aytolmagan esi yo'q o'g'lingizni kechiring. Dada, keling. Sizni bir bag'rimga bosay. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Borlig'ingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortib. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shudan. To'xtatolmas ko'z yoshin odam. Jon dadama, mehribon dadam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarim yopay, yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay, dada sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtargina pokisor odam,
dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. Dardinga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo, aytolmadim shu so'zni goho, dada sizni yaxshi ko'raman. Har kun sizni o'ylasam hamki, mehringizga to'ymasam hamki, kunda quchib qo'ymasam hamki, dada sizni yaxshi ko'raman. Quchog'ingiz bunchalaram keng, jon bolama jonim bolam deng, so'zlaringiz tillolarga teng, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina pokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtar dadam pokisor dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. Har o'g'il qizni zoriqtirmay o'stirgan bizni, ota bo'lib angladim sizni, dada sizni yaxshi ko'raman. Dardin yegan har o'g'il qizni zoriqtirmay o'stirgan bizni, ota bo'lib angladim sizni, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama mehribon dadam, so'zlarida Elyorjon, Dilyorjon, mana biz keldik, uylaringga mana tabriklar qo'ldan kelgancha dadangizni, yangizni bugun mana shu sovg'alar bilan tabrikladik. Iloyim, ota-onangiz baxtiga sizlar ham sog'inglar. Xudo kuch-quvvat bersin, ishlab yuraveringlar. Endi bitta yoshlik onaxon bo'lsalar, bitta duo berasiz. Bitta chiroyli duo bo'lsa chiroyli bo'ladi. Amin. Xotirjam, tinchlik, omonatli bersin. Iloyim hammamizga boy davlatini, qizil bo'g'in barakasini bersin. Hammamiz iloyim xeyli xushdi, yetib xushdi, bola chaqalarimiz bilan sog'ligimizni bersin. Tinch bo'laylik, omon bo'laylik. Mana shu kunlarni ham iloyim qo'sha qarisin. Umrlarini oxirigacha mana shunday baxtli hayotni kechirib, bolalarini orzu havasini ko'rsin. Yangi dunyoga kelgan go'dagimiz katta bo'lsin, kamolga yetsin. Iloyim ota-onasini yaxshigina chiroyli qizi bo'lib, bundan keyin o'g'illar bo'lsin iloyim. Dilyorginaga ham, Eldorginani ham iloyim omadini bersin. Topgani mana shunday yaxshi kunlarga buyursin. Mana shu yerga qadam ranjida qilgan hammani ham iloyim omadini bersin. Hamma kelajakda nima niyat qilgan bo'lsa, niyatiga yetaversin. Tani jonimiz sog' bo'laversin.